Bugungi kunda tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish istagida bo'lgan fuqarolarga davlatimizda keng ko'lamli imkoniyatlar yaratilgan. Ammo o'z manfaatini hamyonini o'ylovchi ayrim kimsalarga birovlarning salomatligi pisand ham emas. Iste'molchilarning hayoti va sog'ligi, xavfsizligi talablarga javob bermaydigan chegitdan olinadigan mahsulotlarni kelgusida o'tkazish maqsadida qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish bilan shug'ullanib kelgan mana shunday tadbirkorning faoliyatiga chek qo'yildi. 2024 yil 31 yanvar kuni G'ijduvon tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning Sarimjon mahallasida yashovchi 1986 yilda tug'ilgan shaxs o'zining yashash uyining yordamchi xonasida yoq ishlab chiqarish sexini tashkil qilib, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining paxta chigitini yetkazib berish va undan foydalanish mexanizmini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi 199-sonli qarorning 2-bandiga zid ravishda qo'lbola usulda tayyorlangan paxta yog'i ishlab chiqaradigan bir dona moy jivoz uskunasini o'rnatib, yuqori kuchlanishli elektr tarmog'iga ulab, iste'molchilarning hayoti va sog'ligi, xavfsizligi talablariga javob bermaydigan chigitdan olingan mahsulotlarni kelgusida o'tkazish maqsadida qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish faoliyati bilan shug'ullanib kelayotganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan G'ijduvon tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 186.2-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.